Вообще qimmat gilam yuvadigan korxona ekan. Go Clean'da umuman gilamlaringizni o'dirmanglar. To'xtang. Biz nimaga bunaqa narx qo'yishimizni sizga ko'rsatamiz. Birinchi etapda biz gilamlarni turni ajratib olamiz. Qimmat sifatli gilamlarni suxoy ximchiskiga qilib beramiz va qolgan gilamlarni mana shu joyimizda maxsus shampullar yordamida yuvib tozalab beramiz. Uchinchi etapda esa maxsus quritishxonamizda gilamlarni quritib beramiz. Billy Chuck, baby girl, come around, we can say the world, have some fun right now. Any opposition, we go bust right now. Qurib tayyorlagan gilamlarni mana shu xonada sifat nazoratidan o'tgandan keyin xodimlarimiz mana shu holatga olib kelib upakovka qilishadi va mijozlarimiznikiga tezda yetkazib berishadi. Nimaga biz 20 mingdan 60 minggacha yuvamiz? Chunki biz har bitta gilamlarga individualniy podxod qilamiz. Shuning uchun sifatli xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, doim Go Clean'ga murojaat qilishingiz mumkin. Yeah, I'm probably the best.